Xonamiz hamisha yuraversin. Tanjonimiz sog' bo'lsin. O'zbekistonimiz tinch bo'lsin. Ko'zlaringni ochinglar. Shashlik 6000 bo'ldi bugundan. Gazlar 4100 bo'ldi. Joy-joylar ham oshdi. Shuncha qilganimiz cho'piga tushyapti, birodar. Taksilar arzon, yo'lchilar ham arzon, gazlar qimmat, Akram aka. Nimaga shashlik 6000 bo'ldi? Kalla go'sht ham 6000 mi? Ishlik omonlik bo'lsin. Qo'y, 5000ga tushirasizlar, Sohib bo'ldimi? Ish qilyapti, sohib. Savobni ko'ti teshik 6000 sotar. Ishlik, omonlik, xotirjamlik bo'lsin. Shashligingizni yegan odam yaxshi bo'lib ketsin, aka. Birortasi uyqusi kelmay ketsin. Yetkazgan bu. Shifo bo'lsin sizga shashliklar. Ilohim tanjoni sog' bo'lsin. Dunyo turguncha turing. Allohu akbar.